Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men ihtedâ bi hadihi ila yevmiddin ve sellimillahümme teslimen kezîrâ. Amma ba'd, Allah subhanahu ve ta'ala'da madde surat biz akidat tahaviyye dersimizde devam ettiremiz. Hop, utken dersimizde mevzumuz el-muradu nev'an, muradun li nefsihi ve muradun li gayrihi. Allah Ta'ala için irada kılınken derse iki kılıp oladı. Yani li nefsihi irada kılınken dersesi var, li gayrihi irada kılınken dersesi var. Dedik ve Allah Ta'ala şerr-ı mahzı yaratmaydı dedik. Yani açıktan açık saf yamanlığı yaratmaydı. Mesela şeytanın da vücuduna yetildi. Şeytanın da varlığı da ne mi yaksılığı var? Dese bir kaç yaksılıklar var. Şunlardan, şunun ekip koyduk. Minha, şu şeytanın da vücudundaki yaksılıklardan biri ennehu tazharu lil ibadi kudretur rabbi teala ala halkil mutadaddatil mutakabilat. Allah Ta'ala'nın halkı nümayesinde birbirine zid bugün, tezkeri bugün derslerde yaratışki kadirliği bendelerine zahir buladı. Yani Allah kadir eken ki birbirine gırt tezkeri bugün derslerde yaratışki. Mesela فَخَلَقَ هَذِهِ الذَّاتِ اَلَّتِي هِيَ أَخْبَثُ الذَّوَاتِ وَشَرُّهَا. Yani Allah Ta'ala en derslerde habisi bugün, yamanı bugün bana bir zat yarattı. وَهِيَ سَبَبُ كُلِّ شَرْ فِي مُقَبَلَةِ ذَاتِ جِبْرِيلِ. O Cibril'in zatını mukabele de bana bu her bir narsanı yamanlıkta sebebi bulgen, habis bugün şeytan da yarattı, onu mukabele de Cibril de yarattı. Şimdi farklı koruyun. Cibril kim o? Şeytan kim? Cibril aleyhisselam bütün yakşılıkta nümesi menbesi. اَلَّتِي هِيَ مِنْ اَشْرَفِ الزَّوَاتِ وَاَطْخَرِهَا وَاَزْكَهَا. İn zatlarda, in şereflisi, en pakı, en tazası. Bu her kende yakşılığın maddesi. Yani vahiy yap geledi. Vahiy bu bütün hayatı nurlantıradigen, bütün ruhlantıradigen narsa. Şunu Cibril yap geledi. فَتَبَارَكَ خَالِقُ هَذَا وَهَذَا. Onu hem bunu hem yaratıcı zat uluğ varlığı zahir buldu. كَمَا زَهَرَتْ قُدْرَتُهُ خُدِّكِ Mesela keçe ve kunduzda yaratışta kudreti zahir bulganı gibi. Kesellik ve davanı, hayat ve ölümünü, çıraylı ve hünükünü, yakşılık ve yomallikünü. Her bir mutazatlarda Allah Ta'ala yarattı. Kette ve küçük mesela, şirin ve açık diyenlerse. Bitti derse, utta şirin, bittesin karasayız, utta açık. Bitti tuprağda usadı mesela. Aynısı mesela kavun dünyanın kalampır ikseyiz, kavun utta şirin bu gitti. Kalampır utta açık bu gitti. Subhanal Xoliq bitta tuproqda yonma-yon ekkan paytda o'sha qovun dunyoniga ekilgan qalampir juda ham achchig'i kuchli bo'ladi. Qovunni shirasi juda kuchli bo'ladi. Alloh taolo o'zi qodir zot, ana shu zid narsalarni bir-biriga zid narsalarni yaratadi. Va zalika min adalli dalilin ala kamali qudratihi va izzatihi va mulkihi va sultonihi. Bu Alloh taoloning qudrati komilligiga, izzati komilligiga, mulki va saltanati komilligiga ochiq dalil bu. Çünkü Allah Teala bu tezkeri derslerde mutadaddat bugün birbirine zid bugün derslerde yarattı ve bazısını bazısını karşısına koydu ve ce'alaha mahalle tasarrufihi ve tedbirihi ve mana şu derslerini Allah özüne tasarruf ve tedbirini urunları kıldı. Yani Allah Teala onda hem tasarruf kıladı, bunda hem tasarruf kıladı, mana bu bilan imtihon bo'ladi. Demek vücutta bazısından bil külliye hali buluşu o'sha hikmatini yo'qqa chiqarish bo'ladi va tasarrufni komilligini va mamlakatini tadbirini komilligini yo'qqa chiqarish bo'ladi. Shuning uchun albatta bu narsalar bo'lishi katta bir hikmat bu. Ayni bir-biriga teskari narsalarni bo'lishi. Va minha yana shulardan biri foydalardan zuhur asari asma'ihil qahriya. Alloh taolaning qahriy ismlarini asarlari zohir bo'lishi. Masalan Qahhor, Muntaqim, Adil va Dor. Bu ismlarning asari qachon chiqadi? Zid narsanidan keyin chiqadi. Zidlar bir-biriga qo'shilsa chiqadi. Va Shadidul Iqob, Sari'ul Hisab ismlari, Zil Batsi Shadid va Al-Khafiz va Al-Muzil. Bu ismlar va ishlar kamol ismlar bular. La budda min wujudi muta'alliq muta'alliqiha. Bu ismlarning muta'alliqi bo'lishi shart. Agarda jin va insonlar maloikalar tabiatida bo'lganda edi, bu ismlarning asarlari zohir bo'lmasdi. Aytaylik, hech kim gunoh qilmasa, Allohning g'afur ekanligini qayerdan bilardik biz? Allohning mag'firati ko'rinmaydi. Hamma maloikalardek bo'lsa agar, jin va insonlar ham maloikalardek bo'lsa, mag'firat bo'lmaydi yoki Allohning iqobi kimga bo'ladi keyin? Allohning iqobi iqobun shadid egasi ekanligi, zulbatsi shadid ekanligi Alloh taoloning
bu narsalarni ko'rinishi uchun uni o'rinlari bo'lishi kerak. O'rni aynan o'sha zid narsalarda ko'rinadi. Masalan, shaytonning vujudidan qancha ne'matlar kelib chiqadi-da mana shunday. Hozir aytgan narsalar juda katta-katta bir ko'rinayotgan narsalar bizga. Va minha yana shulardan biri zuhur athari asma'ihil mutadamminati li hilmihi va afvihi va mag'firatihi. Alloh taoloning halimligini, afvini, mag'firati, satrni va o'zini haqqidan o'tvorishi va xohlagan kishisini bandalardan xohlaganini ozod qilishi bo'lgan narsalar, mana shularni o'z ichiga oluvchi Alloh taoloning ismlarini, asarlarini zohir bo'lishi. Shu ishlardan shuncha ishlarni asari ko'rinadi. Agarda Alloh yomon ko'radigan mana shu sabablar bo'lmaganda edi, minal asbabil muftiyati ila zuhuri athari hadhihi al-asma. Bu ismlarni asarlarini zohir bo'lishiga olib keluvchi sabablardan Alloh yomon ko'rgan narsalarni yaratish bo'lmaganda edi, bu hikmat va foydalar yo'qqa chiqib ketgan bo'lardi, chiqmasdi, ya'ni yo'qolgan bo'lardi. Nabi sallallohu alayhi vasallam mana shunga ushbu so'zlari bilan ishora qildilarki, "Laulam tuznibu la zahaba Allohu bikum va la ja'a biqaumin yuznibuna va yastagfiruna fayaghfiru lahum." Agar sizlar gunoh qilmay qo'yganlaringda edi, Alloh taolo sizlarni ketkizardida, gunoh qiladigan va istig'for so'raydigan va keyin Alloh taolo ularni mag'firat qiladigan bir qavmlarni keltirgan bo'lardi. Ya'ni bu deganiki, Allohning sunnati shu. Alloh insonni gunoh qiluvchi qilib yaratdi. Inson gunoh qiladi, unga shahvat Alloh taolo yaratib qo'ydi. Hayvoniy shahvatlar bor, nafs bor va shaytonni yaratib qo'ydi. Bir-birlarini shu adashtiradigan qilib qo'ydi va o'z navbatida bu yoqdan keyin payg'ambarlar ham jo'natdi. Mana shu bilan imtihon bo'ladi. O'sha bilan Alloh taoloning asmoi husnosidagi butun ismlarni, asarlarini biz ko'raveramiz. Allohning latifligini qachon ko'ramiz biz? Qachon inson gunohkor bo'lib, masalan, Alloh taoloni so'kyapti odamlar. Allohning rizqini yeb, Allohga kofir bo'lyapti yillab. Lekin Alloh taolo unga indamayapti. Bu yerda Allohning lutfini ko'ramizmi? Ma ahlamaka ya robbi. Sizda ko'rib turib, odamni ko'rib, haligi Said ibn Jubayr nima qilgan ku nimani? Hajjojni ko'rib qilig'ini ko'rib kulganda, nima kulyapsan desa, Allohning halimligiga deganda, seni turishingni ko'rib turib, shuncha turishingga Alloh indamaganiga kulyapman deganda, lekin Alloh subhanahu va taolo latif zot, halim zot. Lekin inna akhzahu alimun shadid, joy kelganda Alloh shunday tutadiki, u qattiq ushlaydi. Wa minha zuhuru athari asma'il hikmati wal khibra. Hikmat va tajriba ismlarini asarlari nima? Khibro degani, ya'ni xabardor, tajriba demaymiz. Bu yerda Alloh taoladan tajriba degan narsa bo'lmaydi. Bu xabardorlik, hamma narsadan xabardor bo'lish ismlarini nimasi? Xabardor bo'lish ismlari qaysi? Alim, Alloh xabir, Alloh taolo hamma narsadan xabardor, masalan, Alloh muhaymin. Muhayminda ichida ham o'sha xabardorlik nimasi? Hamma narsani qamrab bilib turuvchi degani. فَإِنَّهُ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ bo'lgan zot allazi yada'u al-ashya'a mawadi'aha, narsalarni o'z o'rinlariga qo'yadi va uni o'ziga loyiq bo'lgan joylariga tushiradi. Hikmat ayni shu, wad'u shay'in fi mahallihi layiqi bihi. Hikmat degani shu. Biror narsani o'z o'rnidan boshqa joyga qo'ymaydi. Ya'ni Alloh taolo o'zi asli mamda qilish kerak edi degan odam Allohning rububiyatiga aralashgan bo'ladi. Nega Alloh taolo insonga ikkita ko'z berdi, uchta ko'z bermay? Orqasidan ham ikkita ko'z qilib qo'yganda nima bo'lardi? Orqani ham ko'rib turardi inson. Degan odam Allohning xalqiga aralashgan bo'ladi. Shuning uchun ham musavvirlarni Alloh la'natlagan. Musavvirlar Allohning ishiga aralashgan odamlar bo'ladi-da, shuning uchun la'natlangan. U rejalashtiradi, ko'zini qayga qo'yay, burnini qanday qilay, og'zini qanday qilay deb rejalashtiradi. Bu ishida rububiyat ishiga o'zini o'xshatdi, shuning uchun la'natlangan. Masalan, bir xil ma'siyat, cho'chqa go'shtini yegan odam la'natlanmaganda, rasm chizgan odam la'natlangan. Bu yerda farqi nimada? Rasm chizim deganda oddiy narsadek ko'rinadi bizga. Lekin farqi shuki, rasm chizgan odam Allohning robligiga o'zini o'xshatgan bo'ladi. Cho'chqa go'sht yegan odam o'zining nafsini ishini bajarib etgan bo'ladi u. Ayni paytda zino qilgan odam ham masalan. Fala yada'u shay'a fi ghayri mawdi'ihi. Biror narsani o'z o'rnidan boshqa joyga Alloh qo'ymaydi va uni Allohning ilmini komilligi va hikmati va Allohning bilishi, xibrati degan xabardorligi taqozo qilgan o'rindan boshqasiga uni tushirmaydi. Ya'ni Alloh taolo nimani qilgan bo'lsa, o'sha joyida qilingan bo'ladi. Nima ish bo'ldi koinotda, bilingki, u hikmat bilan bo'ldi. Bizning ustimizda bo'layotgan ishlar hammasi hikmat bilan. Hidoyatlagan bo'lsa, bilingki, kim hidoyatlangan bo'lsa, fa huwa ahlul lil huda.
Hidoyat ahli u. Huwa ahlut taqva va ahlul mag'fira. Alloh taolo taqvo ahli va mag'firat ahli nima degani bu? Kimni taqvodorligini, kimga taqvo berishini Alloh biladi va mag'firat ahli degani kimga mag'firat kelishini Alloh biladi. Hech qachon mana odamga deb mana uga adashib tushib qolmaydi. Xuddi shiyalar aytgandek, asli vahiy Aliga tushib kerak ekan, Jibril adashib Muhammad sollallohu alayhi vasallamga tushirib qo'yibdi. Mayli iymon keltiraverdik, endi iloji yo'q endi, lekin adashilgan, risolatda adashilgan. Bu iymonmi bu? Rasulga bo'lgan iymon shunday bo'ladi. Buni nimasida Alloh taoloning boshqaruvchiligi qayerda qoldi endi bu yerda? Bu yerda Jibrilning aminligi qayerda qoldi? Bu bemalol bo'sha gapni gapirib ketaverishini o'zi bu yahudlarning kufridan ham ko'ra kattaroq kufr bo'ladi bu. Ya'ni Jibril vahiy olib kelishda Muhammad sollallohu alayhi vasallamga olib kelmay, Aliga olib kelib qo'ygan. Adashgan. Aslida Alloh taolo Aliga yuborgan o'zi. Kim xabar berdi ularga bu gapni? Aliga yuboruvdim. Adashib bu Muhammadga borib qo'yibdi degan gapni kim aytgan ularga? Ko'ryapsizmi o'sha yo'q narsa shaytonning gapini aytib chiqib, xuddiki mayli iymon keltiramizda Muhammad sollallohu alayhi vasallam deb salovat aytib yotadi o'zlaricha ular. Lekin ular salovat aytayotgan payg'ambarga bo'lgan iymoni mana bunaqa iymon. Bu kufrga o'ralgan iymon u. Hamma tomoni kufr bilan o'ralingan iymon. Bu ham Rasulullohga kofir bo'lyapti, ham Allohga kofir bo'lyapti, ham Jibrilni bu yerda amin emas deyapti. Qur'onni takzib qilyapti. Rasulun amin. Jibrilni Alloh taolo amin deb aytadi bir qancha joylarda. U amin bo'lgandan keyin qanday qilib turib amin bo'lgan kishi boshqaga olib kelib beradi vahiyni? Muhammadga yuborilgan, Muhammad sollallohu alayhi vasallamga yuborilgan vahiyni Aliga olib kelib beradi. Xullas bu mavzu boshqa ketib qoldi. Alloh subhanahu va taoloni nima ish qilgan bo'lsa, bilinki bu hamma narsa Allohning buyrug'i bilan, Allohning xohishi bilan, Allohning hikmati va ilmi bilan bo'lgan ish. Koinotda nima bo'lsa, bo'lgan va bo'layotgan ishlar hammasi shundan. Fa hu alamu haythu yaj'alu risalatihi. Alloh o'zini risolatlarini qayga qo'yishni yaxshi biladi. Uni Aliga yuborish kerak bo'lsa, Aliga yuborardi. Rasulullohga yubordimi? Demak, Rasululloh o'shanga loyiq, Rasululloh o'shani o'rni. Va alamu biman yasluhu li qabuliha. O'sha risolatni qabul qilishga yaraydigan odamni biluvchiroq va uni unga yetib kelganligiga shukr qilayotgan odamni biluvchiroq. Va alamu biman la yasluhu li zalik. Va mana shunga yaramaydigan odamni Alloh yaxshi biladi. Shunga yaramaydigan odam yaxshi biladi. Agarda makruh sabablarni taqdir yo'qligi taqdir qilganda edi, agar yo'q deb taqdir qilinganda edi, ko'p hikmatlar bekorga chiqib ketardi. Yo'q bo'lib ketardi. Va bir qancha masolihlar yo'q bo'lardi. Valav uttilat tilkal asbab, agar mana shu sabablar yo'qqa chiqarilsa, lima fiha minashar, undagi bir yomonlik sababidan la ta'attala al-khayrul ladhi huwa a'zamu minashar ladhi fi tilkal asbab. Mana shu sabablardagi yomonlikdan ko'ra kattaroq bo'lgan yaxshilik bekorga chiqib ketardi. Masalan, mana quyoshni ko'ring. Yomg'ir, shamollar, allati fiha min al-masalih. Unda bir foydalardan ma huwa adafu adafu ma yahsul biha min ash-shar. Undagi yomonlikdan bo'layotgan narsalarni bir qancha daraja kattasi bor. Masalan, quyoshda zarari bormi? Albatta zarari bor. Quyosh kuydiradi, masalan, odamni rangini o'zgartirib qo'yadi, ba'zan mevalarni quritib qo'yadi. Suvlarni quritib qo'yadi masalan quyosh bir qancha zarari bor. Issiq masalan isib ketadi. Bir qancha zarar, lekin uni foydasichi? Uni foydasi shunchalikki quyosh bo'lmasa hayot to'xtaydi. Agar quyosh bo'lmasa hayot to'xtaydi. Men D vitamin hozir hammada kamayib ketgan, ko'pchilik odamlarda, ayollarda xosatan D vitamin 0 yo'qib ketgan. Aynan o'sha quyoshdan olinadigan vitamin. Bitta foydasi masalan u meva chevadagi yeydigan narsamizdagi qo'yavering endi. Agar quyosh bo'lmasa yomg'ir ham yog'maydi. Quyosh bo'lmasa o'zi yomg'ir yog'ishi ham quyosh aynan isitib, o'sha parlanib dengiz ustidagi par ko'tariladi. Shamollar uni odamlar yashaydigan joyga Allohning izmi bilan olib keladi va issiq oqim bilan sovuq oqim bir-biriga duch kelgan paytda o'sha pardagi suvlar keyin nima bo'lib tushadi? Agar u ko'proq sovuq bo'lsa do'l bo'lib tushadi yoki qor bo'lib tushadi. Agar sovuq ozroq bo'lsa yomg'ir bo'lib tushadi. Bu qoidasi. Lekin kim qilyapti shu ishlarni? Nima bilan? Sabab quyosh bo'lyapti bu yerda. Quyoshni nimasi bilan? Quyosh va shamol hammasi bir-biriga bog'langan. Odamlarning rizqi kelyapti, ustimizdan yog'ilyapti. Xullas, hozir bilayotgan narsamiz Alloh taolo narsalarni bir-biriga muqobil bo'lgan narsalarni yaratdi, yaxshi va yomonni yaratdiki, o'shani orasidan qancha hikmatlar chiqar ekan. Yaxshi yomonning orqasidan. Va minha husulul ubudiyatil mutanawi'a.
bir qancha mutanavvi bo'lgan ubudiyat hosil bo'ladi shu ziddiyatlardan. Allati laula xalqu iblis, agar bunday shunday narsalarki, agar iblisni yaratish bo'lmaganda edi shu ishlar bo'lmasdi, hosil bo'lmasdi. Chunki masalan juhud, masalan jihod ubudiyati eng Alloh subhanahu va taologa ubudiyat navlarini mahbubidan, eng sevikli ishlardan. Alloh taolo yaxshi ko'radi, mujohidlarni yaxshi ko'radi, Alloh yo'lida shahid bo'lishni yaxshi ko'radi. Agarda odamlarni hammasi mu'min bo'lganda edi, shahid qayerdan bo'lardi? Kim bilan urushardi? Masalan, faraz qiling, hamma odam mu'min bo'lsa, jihod yo'q bo'ladi. Hamma odam mu'min bo'lgandan keyin jihod qilish degan narsa, kimga jihod qiladi odam? Chiqib turib, toshlarga qarab jihod qilyapmiz deb niyat qilib uraversa qilishdi, ajr oladimi odam? Yo'q, bu yerda maqsad bo'lmaydi yerda. Maqsad o'zi iymonga chaqirish bo'lyapti. Hamma mu'min bo'lsa, kim chaqirasiz iymonga? Yoki hamma olim bo'lsa, borib da'vat qilaversangiz, ha, bilaman, bilaman deb o'tirsa ular. Bor boshqalarga gapirsa, odam topamiz siz gapirgani. Ha? Hamma biladi hozirning. La ta'attalat hadhihi al-ubudiyya. Bu ubudiyat bekorga chiqib ketar, yo'q bo'lardi va uni tavobiylari. Tavobiylari nima? Minal muwalati lillahi subhanahu va taolo. Alloh subhanahu va taolo uchun do'st bo'lish va Alloh yo'lida bir-biriga dushman bo'lish. Amr ma'ruf ubudiyati, nahi munkar ubudiyati, sabr ubudiyati, muxolafatul hawa, havoga muxolif bo'lish ubudiyati. Shu bo'lmasa, agar chiqmasdi-da bu narsalar. Hamma joy mu'min bo'lsa, hamma joy farishta bo'lsa masalan. Farishtalar o'rtasida jihod yo'q-ku. Hatto o'sha jihod kofirlar borligi uchun farishtalar ham bundan nasibador bo'lib tushib odamlar bilan birga jihod ham qilyapti farishtalar. Shu odamlar ichida kofirlar bor uchun. Va isar mahabbillahi taala, Alloh taolo yaxshi ko'rgan narsalarni afzal ko'rish, tavba istig'for ubudiyati va Allohdan panoh tilash ubudiyati, an yujirohu min aduvihi, dushmanlardan panoh tilash. Inson doim Alloh taolodan, dushmanlardan panoh tilab yuradi Alloh bilan. Ya'ni agar shu dushman bo'lmaganda edi, bu istioza degan narsa bo'lmasdi. Hamma joy besh bo'lsa, nimadan panoh tilaydi odam? Xursand bo'lib yuraveradi. Faqatgina shukr ubudiyati bo'lishi mumkin o'shanda. Lekin boshqa ubudiyatlar ko'rinmaydi. Va uni nimani, dushmanlarni hiyla ozorlardan saqlashinidan so'rash ubudiyati. Bundan boshqa juda ko'p hikmatlarki, aql uni idrok qilishdan ojiz qoladi. Buni sanasangiz tugamaydi. Mana shu bu narsada keyin oxiri shaytonni borligiga nima deb alhamdulillah deyorasiz. Shunday deyiladi. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo mutlaqo o'zini kitobini ham bilan boshladi. Alhamdulillahi robbil alamin, Allohning robbil alaminligi bilan hamd aytilindi. Robbil alamin, robb degani boshqaruvchi degani. Demak, bu koinotda bo'layotgan ishlarning robbisi Allohmi? Robb qilgan ishlarida mutlaqo hamd egasi degani. Biror bir joyda mana bunday qilib qo'yibdi ekan, bunday qilib qo'yibdi ekan degan narsaga o'rin yo'q hech qanday. Alloh subhanahu va taolo mutlaqo hamd aytilingan zot. Alloh robligida mahmud. Alloh taolo masalan qayerda alhamdu kelgan bo'lsa, undan keyingisini nima qilib ko'ring. Masalan, Alloh taolo bola olmaganligida hamd aytilingan. Alhamdulillahi allazi lam yattakhiz walada va lam yakul lahu sharikun fil mulk. Mulkda sherigi yo'qligida hamd aytilingan. Agar sherigi bo'lganda nima bo'laydi? Masalan, subhanahu va taolo agar sherik bo'lganda unisi yoqqa tortadi, bunisi beqa tortadi, halok bo'lib ketadi, hech narsa qolmaydi. Xuddi Alloh aytgandek, law kana fihima alihatun illallohu lafasadata. Yer va osmon buzilib ketgan bo'lardi. Mana shu bilan hamd aytiladi. Fa in qil fa hal kana yumkinu wujudu tilka al-hikam biduni hadhihi al-asbab? Endi mana shu hikmatlar, mana shu sabablarsiz ham bo'lishi mumkin emasmidi? Desa, ya'ni sabab bo'lmasa ham natija chiqaversa bo'lmaydi degan inot bilan agar savol berilsa, bu su'al fasid bu. Bu bo'mag'ur savol bu. Xuddiki bu faraz qilish bo'lyaptiki, malzumni lozimisiz, malzumni vujudini faraz qilish. Xuddiki masalan o'g'ilni vujudini faraz qilish otasiz. Alloh taolo eri xotinni uylantirib, o'sha bir-biriga uylanib, o'shandan nima bola bo'lishini xohladi-ku. Endi bir odam aytsaki, shunday bolalar chuvurcha o'z-o'zidan paydo bo'lib qolsa bo'lmaydimi? Degan muhal bo'lgan narsani faraz qilishga o'xshaydi va harakat hech qanday muharriksiz, mutaharriksiz harakat. Harakat qiluvchi narsa yo'q, lekin uni harakati bor. Yoki tavba qiluvchi yo'q, tavba bor. O'shani tasavvur qilgandek bir muhal bo'lgan narsani farazi bo'lyapti bu. Bu su'al fasid bo'ladi. Fa in qila fa idha kanat hadhihi al-asbab muradatan lima tufdi ilayhi min al-hikam.
agar aytilsaki bu sabablar unga olib kelayotgan hikmatlar uchun bu maqsad qilingan, fal takunu mardiyatan mahbubatan min hadzal wajhi, mana shu vajhdan bu Alloh taolo tarafidan rozi bo'lingan mahbub bo'ladimi yoki bo'lmasa u hamma vajhlardan yomon ko'rilganmi, ya'ni shu jihatdan uni yaxshi ko'rilgan rozi bo'lingan bo'ladimi yoki butun vajhlardanmi desa, aytiladiki bu savol ikkita vajhga ko'ra keladi. Birinchisi Rob taolo tarafidan qaralinadi, hal yakunu mahabban laha min jihati ifdoiha ila mahbubihi, u narsa Alloh taoloni yaxshi ko'rgan narsasiga olib keladigan bo'lgan jihatidan unga yakunu muhibban laha, o'sha narsani Alloh taolo yaxshi ko'rgan bo'ladimi, agar uni zoti uchun yomon ko'rsa, masalan shaytonni vujudini o'sha shu jihatdan, masalan bir jihatdan zoti jihatdan yomon, lekin uni olib keladigan natija jihatiga qaralinganda. Ikkinchisi min jihati al-banda tarafidan, va huwa annahu hal yasughu lahu ar-rido biha min tilka al-jihati aydan, mana shu jihatdan ham unga rozi bo'lish unga joiz bo'ladimi, hal yasughu lahu degani hal yajuzu lahu, unga hal yanbaghi lahu loyiq bo'ladimi. Bu bunday savol berilsa buni sha'ni bor, ya'ni bu durust savol bo'ladi, ya'ni tayinlik savol, to'g'ri savol bo'ladi. Endi buni tushunish durusda hozir davomidan tushunamiz. Bilingki yomonlikni hammasi yo'qlikka qaytadi odamga, ani adamal xayr, ya'ni yaxshilikni yo'qligi, ya'ni yomonlik degani yaxshilik umuman bo'lmasa yomonlik bo'ladi, yomonlik yo'qlik degani yaxshilikni yo'qligi va uni yaxshilikka olib keluvchi sabablarni yo'qligi. Va huwa min hadihil jiha, u mana shu jihatdan qaraganda yomonlik, ammo uni vujudihil mahd, ya'ni shundoq turishi jihatidan qarasak unda yomonlik yo'q. Buni misoli yomon nafslar, uni vujudi yaxshi u mavjud bo'lganligi jihatdan, unga yomonlik hosil bo'ldi, undan yaxshilik moddasini uzilishi bilan yomonlik hosil bo'ldi. O'zi shu turishini o'zi nima, yaxshilikmi yomonlikmi? Yomonlik emas, shu turishini o'zi, chunki u asldan o'zi aslida u mutaharrik qilib yaratilgan harakatlanuvchi. Agar ilm bilan ilhom, yaxshilikda ilhomi bilan yordam berilganda edi, shu bilan harakat qilardi yaxshilik bilan. Agar tarqib qo'yilsa o'zini tabiati bilan yaxshilikni xilofiga qarab harakat qilib ketadi. Demak uni harakati, u harakat bo'lganligi jihatdan yaxshilik, bu yomon bo'ldi izofa bilan, ya'ni qo'shimcha bir narsa bilan, la min hayzu hiya haraka, u harakat bo'lganligi jihatidan emas bu, ya'ni harakat bo'lganligi jihatidan emas. Va sharru kulluhu zulm, yomonlikni hammasi zulm, u bir narsani o'z o'rnidan boshqasiga qo'yish. Agarda o'z o'rniga qo'yilsa yomonlik bo'lmasdi. Demak ma'lum bo'ldiki anna jihata sharri fihi nisbiyatun idofiyya, undagi yomonlikni jihati nisbiy idofiy narsa, nisbiy o'z o'rniga qo'ysa, xuddiki masalan olovni misol qiling, olov yaxshilikmi yomonlikmi? O'zi olov olov bo'lganligi jihatdan yomonlik emas u. Qachon yomonlik bo'ladi? Boshqa joyga qo'yilsa. O'zi pechkani ichiga qo'yilmasdan olovni mana gilamni ustiga qo'yib qo'ying, sharri mahz bo'ladi unda, sof yomonlik, hamma joy tutab yonib ketadi, masalan ichida odamlar ham yonib ketadi. Bir tomondan qarasangiz olov yaxshilik, olov shunchalik katta ne'matki Alloh uni eslatib, afaraytumul lat narallati turun, sizlar bu yoqayotgan olovni ko'rdinglarmi, ne'matini Alloh taolo eslatyapti. Agar bu olov bo'lmaganda edi ovqatlarimiz qanday pishardi, olov bo'lmaganda temirni qanday eritardik, qanday asboblar yasar edik, juda qiyin tirikchilik. Masalan yer og'darish uchun oddiy bir ketmon kerakmi, ketmon uchun olov kerakmi? Agar olov yonmaganda edi temir degan narsani biz chiqarib ololmasdik, temir bo'lmagandan keyin yerga dehqonchilik ham qilolmasdik, hech narsa bo'lmaydi, hech narsa, quruq o'sha bor narsani yovvoyi odamlardek odam xom narsani yeb yurish kerak, qancha qancha qiyinchilik bo'ladi buni orqasidan. Xullas mana shu narsa juda ya'ni yaxshi tushuncha beradiki bizga sharru mahz o'zi nima degani. Bir narsani o'zi vujudi yomonlik emas, uni yomonlik degani adamul xayr degani, yaxshilik yo'qligi degani yoki sabablari yo'qligi, yaxshilik sabablari uzilganligi uchun yomon bo'ladi. Falihada kanatil uqubatul mawdu'atu fi mahalliha khayran fi nafsiha, shuning uchun ham o'z o'rniga qo'yilgan uqubatlar o'zini nafsida o'sha o'z holicha yaxshi deyiladi. Masalan o'g'rini qo'lini kesish, masalan yaxshilikmi yomonlikmi? Ya'ni o'g'rini qo'lini kesish joyida ishlatilsa bu yaxshi, qo'l kesish o'zi deganda biz yaxshimi yomonmi desa
nima deb javob beramiz? Qo'l kesishda o'zi yaxshi ham yomon ham deb bo'lmaymiz. Kimning qo'lini qachon kesishga qaralinadi? Kimning qo'lini qachon kesishga qaralinadi? Joy kelganda bu ayni hikmat, ayni ne'mat bo'ladi qo'lni kesish. Va in kana sharron bi nisbati ila al-mahall alladhi hallat bihi. Agar unga tushgan o'ringa nisbatan yomonlik bo'lsa ham. Nima uchun lima ahdathat fihi min al-alam? Unda og'riqni hodis paydo qilgan bu yomonlik. Allazi kanat at-tabi'atu qabilatan li diddihi min al-ladza. Tabiat uni ziddi bo'lgan lazzatni qabul qiluvchi edi. Ya'ni inson tabiati og'riqni xohlaydimi yoki lazzatni xohlaydimi? Albatta lazzat qanday qilsam kim bo'lsa qanday qilsam lazzatlanaman, kayf qilaman deb izlab yuradi. Mustaiddatan laha fasara zalika al-alam sharran bi nisbati ilayha. Demak, mana shu og'riq unga nisbatan yomonlik bo'ldi. Va u va huwa khayrun bi nisbati ila al-fa'il. Fa'ilga nisbatan bu yaxshilik bu. Fa'ilga haythu wada'ahu fi mawdihi. Uni o'z o'rniga qo'ydi, chunki Alloh subhanahu va taolo sof yomonlikni hamma vajhlardan sof yomonlikni hamma e'tiborotlar bilan bo'lgan sof yomonlikni yaratmadi. Chunki Allohning hikmati bu narsaga unamaydi. Fala yumkinu fi janabil haqqi ta'ala. Alloh subhanahu va taoloning haqida mumkin bo'lmaydi an yurida shay'an yakunu fasada min kulli vajhin. Hamma vajhdan fasod bo'ladigan narsani yaratishligi la maslahata fi xalqihi bi vajhin ma. Hech bir vajhda uni yaratishda bir foyda yo'q bo'lgan narsani yaratmaydi. Bu eng muhalda, eng ochig'idan, chunki Alloh subhanahu va taolo fa innahu ta'ala al-khayru kulluhu bi yadayhi. Yaxshilikni hammasi Allohning qo'lida, yomonlik Allohga mansub emas. Balki Allohga mansub bo'lgan har bir narsa yaxshilik, yomonlik bu mana shu izofani yo'qligidan kelib chiqdi. Izofa degani nima degani? Yaxshilik izofasini yo'qligidan va unga nisbatini yo'qligidan kelib chiqdi. Agarda falau kana ilayhi lam yakun shar. Agar unga mansub bo'lganda Alloh taologa nisbat bo'lsa agar, bu yomonlik bo'lmaydi. Fata'ammalhu. Mana shuni yaxshilab o'ylab ko'ring, tushuning. Fanqita'u nisbatihi ilayhi huwa allazi sayyarahu sharran. Uni Allohga bo'lgan nisbatini uzilishi uni yomonga aylantirdi. Ya'ni bu ish Allohga nisbat berilmaganligi uchun yomon bo'ldi. Aslida uni shaytonning harakatini, ishini kim yaratyapti? Alloh yaratyapti. Kim unga shuncha qudrat berdi? Alloh berdi. Nega bu? Demak, Alloh yomonlikni yaratibdi-da desa, yana o'sha gap bilan javob berib olamiz. Alloh taolo sof yomonlikni yaratgan emas. Bu shaytonning qilayotgan ishi yomonlik bo'lgan bilan, bu e'tibor bilan yomonlik bo'lgan bilan, lekin boshqa e'tibor bilan qaraganda bir qancha hikmatlari bor. Xuddi quyoshni nuriga o'xshagan, hozir aytganimiz, olovga o'xshagan masalan. Bir tomondan yomonligi bo'lgan bilan, lekin bir qancha tomondan yaxshiligi bor. Alloh subhanahu va taolo mana shu o'zining hikmatini ko'rsatish uchun, o'zining asmoil husnasidan kelib chiqayotgan narsalarni ko'rsatish uchun bir-biriga mutaqobil bo'lgan, mutazod bo'lgan bir qancha narsalarni Alloh subhanahu va taolo yaratdi. Fa'inqila lam tanqati nisbatuhu ilayhi xalqan va mashiatan. Agar aytilsaki, Alloh taologa bo'lgan nisbati uzilmadi-ku yaratish va mashiat jihatida, ya'ni baribir uni Alloh yaratyaptimi nima bo'lganda ham? Ha. Alloh xohlayaptimi? Ha. Demak, Allohga bo'lgan nisbati uzilmaydi-ku o'shanday bo'lgandan keyin. Deilsa, qil huwa min hadhihi al-jiha laysa bi shar. U bu jihatdan yomonlik emas Allohga bo'lgan nisbati jihatidan. Chunki uni vujudi huwa al-mansub ilayhi, Allohga mansub bo'lgan narsasi. Va huwa min hadhihi al-jiha laysa bi shar. U mana shu jihatdan qaraganda yomonlik emas. Yomonlik unda bo'lgan yomonlik min adami imdadihi bil khayri va asbabihi. Yaxshilik va yaxshilik sabablari bilan uni madadlamaganligidan bo'ldi. Val adam laysa bi shay, adam ya'ni madadlamagani hech narsa emas, ya'ni adam u narsa. Adam bir narsa emas. Ki hattoki u yaxshilik uni qo'lida bo'lgan zotga nisbat berilsa. Ya'ni nima uchun Alloh taolo yordam bermadi desa, o'sha adamul aun yoki yordam bermaslik yomonlik qilish deganimi? Yordam bermaslik yomonlik qilish deganimi? Yo'q. Unaqa deb bo'lmaydi. Ya'ni yordam bermaslik yomonlik ham deyilmaydi, yaxshilik ham deyilmaydi. U adam laysa bi shay o'zi. Bu falsafachilar bo'lsa, o'sha narsada nima qilgan? Endi katta asllardan biri al-ma'dumu shay'un sabit. Men Muhiddin Arabiyni o'sha kitoblari, 20 tomlik kitoblari, o'sha Futuhatul Makka kitobini aytishadi ulamolar, ikkita asl ustiga ko'ra yozgan. Bittasi al-ma'dumu shay'un sabit, ikkinchisi vujudul mahluqat ka vujudul xoliq. Mana shu ikkita narsa. Al-ma'dumu shay'un sabit nima degani bu? Yo'q narsa bor degani. Xuddi bitta tovuq turibdi. Buni ikkita deyman, ikkinchisi yo'q o'zi. O'shani shay'un sabit ekanligini isbotlab beraman. Nima degani bu endi bu? Bu mantiqsizlik bu. Asli mantiq degan narsasi o'zi mantiqsizlik
aql degan narsasi aqlsizlik o'zi aslida. Vallohu alam. Shu yerda tushundigan shuni. Bo'lmasa bugunchalik shu yerda nima qilib turib shu bilan kifoyalanib turaylik. Hozirroq bo'lsa ham, chunki mavzumiz yana buyog'i nimaroq ekan. Inshaalloh ertaga Alloh nasib qilsa ko'proq o'qiymiz biiznillah. Va sallallohu alayhi va sallam nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi robbil alamin.